homiladorlik testini qachon qilsa to'g'ri bo'ladi? Bugun shu haqida gaplashib o'tamiz. Qani bo'lmasa, ketdik. Jinsiy aloqada orgazm his qilmayapsizmi? Yoki bo'lmasa, jinsiy aloqaga xohishingiz yo'qmi? Unda sizlarga Soft Warming lubrikantini tavsiya etaman. Bu terini isitish xususiyati sababli qizdiruvchi va ehtiroslarga boy lubrikant hisoblanadi. Soft Warming mahsuloti jins aloqadan oldin jins a'zo organlariga surtiladi. Bu o'sha yerni isitadi va ilitadi va jins aloqa payti sizga organlar funksiyasini kuchaytirib beradi. Jinsiy a'zolarni isitish effekti sababli jins aloqa payti ayollarda libidoni oshirib beradi, orgazmni kuchaytirib beradi. Erkaklarda esa shahvatni qo'zg'atuvchi, ereksiyani kuchaytiruvchi effektga ega. Soft Warming lubrikantini O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan topishingiz mumkin. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina doktor Sabirov, endokrinolog, androlog, seksopatolog. Test qachon qilinishini bilishingizdan oldin test qanday ishlashini bilishingiz kerak. Test sizda siydikda HGH gormonini aniqlab beradi. Agar HGH gormoni siydikda bo'ladigan bo'lsa, ikkita chiziq chiqadi. HGH gormoni o'zi qachon chiqadi? Qachon siz homilador bo'lsangizgina HGH gormoni ishlab boshlaydi. Вот. Shundagina sizda ikkita chiziq chiqishi mumkin. Endi homiladorlik testini qachon qilish kerak? Homiladorlik testini ertalab birinchi yangizda testni tashab ko'rish kerak bo'ladi. Ya'ni botirib olasiz. Va mana shunda bizda HGH konsentratsiyasi ertalab yuqori bo'ladi. Agar homilador bo'lgan bo'lsangiz, shunda sizda ikkita chiziq chiqadi. Endi qaysi kun tashlab ko'rish kerak degan savol ham tug'ilishi mumkin. Albatta, bu tabiiy. Masalan, ovulyatsiya jarayonini bilasiz. Agar ovulyatsiyani bilmasangiz, video mana shu mana kanalimga kirasiz. Tez homilador bo'lish siri degan videorolikim bor. Mana shu videoni ko'rsangiz, ovulyatsiya nimaligini bilib olasiz. Ovulyatsiya kunidan do'stlar, 10-12 kun o'tgandan keyin agar test ultrachustvichilni bo'ladigan bo'lsa, ikkita chiziq chiqishi mumkin. Bu degani, masalan, hayz keladigan kuningiz bilasiz, примерно, masalan, hayz keladigan kuningiz bilasiz. Shundan bir kun oldin tashab ko'rsangiz, agar ultrachustvichilni bo'lsa, HGH gormoni yaxshi bo'lsa, sizda ikkita chiziq chiqadi. Agar u payt chiqmasa, shoshilmang. Hayz kelmagan kundan, masalan, hayz keladigan kuni hayz kelmasa, shundan 4-5 kun yoki maksimum 1 haftadan keyin test tashab ko'rsangiz, sizda homiladorlik chiqadi agar homilador bo'lgan bo'lsangiz. Agar homiladorlik chiqmasa, maslahatim ginekologga borib tekshiruvdan o'ting. Nima sababdan sizda hayz kechikdi? Shuni bilishingiz kerak bo'ladi. Kasallik natijasidami, gormonal o'zgarish natijasidami? Do'stlar, mana bilib oldingiz, homiladorlik testini ertalab va hayz keladigan kunidan 1-2 kun oldin, agar unda chiqmasa, hayz keladigan kun kelmasa va shundan 5-7 kun o'tgandan keyin tashab ko'rishingiz kerak bo'ladi. Bilib oldingiz ularni do'stlar, agar tushunmagan bo'lsangiz, savolingizni kommentariyada yozib qoldiring. Savolingizga albatta xudo xolasa vaqt topib javob beramiz. Agar Telegramdan savol yo'llamoqchi bo'lsangiz, opisaniyada va kommentariyada ssilka qoldiramiz. O'tib, albatta u yerga ham savol yo'llashingiz mumkin. Hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Obunachilarimning hammasiga, mana shu homiladorlikni kutayotgan ayol qizlarga, opa singillarimizga ikkita chiziq chiqib, homilador bo'lib, homilani yaxshi, sog'lom tug'ib, qo'llariga olishni tilab qolamiz. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling.